Hurmatli o'rtoqlar, hamma qishlog'ini yaxshi ko'radi. Men katta bo'lgan qishlog'im haqida sizlarga she'rcha tashlamoqchiman. O'shani sizlarga havola qilaman. Bog' shamolning nafis jamoli, chiroylidir qizlar jamoli, bog'larida olma anor yarashgan. Bog' shamolning nafis jamoli, qizlar yuzida holi, ko'chalari gul archa, bahra oladi barcha. Maktablari maqtovli, polvonlari belbog'lar. Yana e'tiborlaringizga qalam haqiga yozgan she'rimni sizlarga to'liq qilib aytib bermoqchiman. Qo'limdagi qalamim, olay sendan alamim, sen aslida bebaho, sen bilan so'zlar yozay, oq qog'ozga olayin. Qosh bilan ko'z ostida yomon yo'ldan bormayin. Gar yomonni so'zlasam, tan olmagin qalamim, olay sendan alamim.